Assalomu alaykum do'stlar. Demak, biz videoni davom ettiramiz Recycle Review'ni yaratishni. O'tgan darsda biz XML fayllarni yaratishni ko'rib olgandik, ya'ni item view'ni, ya'ni adapterni itemlarini ko'rinishini. Davom etamiz. Xo'p. Keyingi qiladigan ishimiz biz birinchi bo'lib model klassini yaratib olishimiz kerak. Buning uchun mana Java'ning ichidan bizda package nomi ostidagi papkaga bosamiz hamda sichqonchoq tarafini bosib new deymiz. Package deymizda model deb papka ochib olamiz. Shu papkaning ichiga modellarni tashlaymiz. Demak, bunga new Java class modelga nom beramiz. Shunchaki men car deb nom beraman, chunki mashinalar haqida bo'lgani uchun car dedim. Siz nom berayotganda yasayotgan recycle bu nima uchun mo'ljallangan? Misol uchun mahsulot uchun mo'ljallangan bo'lsa, product deb nom berishingiz mumkin yoki kategoriya uchun mo'ljallangan bo'lsa, kategoriya deb nom berishingiz mumkin. Siz yaratayotgan list nimani chiqaradi? O'shanga qarab nom berishda maslahat beraman. Demak, bizniki mashinalarni chiqaradi. Demak, car deymiz, yaratamiz. Mashinamizda nima xususiyatlari bor? Biz Recycle Review'da ko'rganmiz, shunchaki image view, title hamda subtitle bor. Demak, 3 ta o'zgaruvchini yaratib olishimiz kerak. Private birinchisi rasm. Ya'ni rasmni biz lokalni olayotganimiz uchun, ID bilan olayotganimiz uchun men buni ID'sini int tipida e'lon qilaman, chunki ID'lar int tipida bo'ladi. Int tipida e'lon qilaman. Agar siz internetdan olsangiz buni rasmni string tipida e'lon qilishingiz kerak, chunki internetda rasmlarni URL, ya'ni adresi, manzili keladi. Shuning uchun u stringda bo'lishi kerak. Lekin bizning holatda bu hozircha int. Private int image, shunchaki image ID. Keyingisi private string title hamda sub title deb nom berdim. Endi buni getter setterlarni yaratishimiz kerak. Alt insert tugmalarini bosamiz hamda bu yerdan getter and setter buyrug'ini tanlaymiz va uchalasini ham belgilab okeyni bosamiz va yuqoriga biz konstruktor yaratib olishimiz kerak. Birinchisi default konstruktor. Default konstruktor o'zi bo'ladi. Lekin biz hozir mana bu yerda o'zimizga kerak bo'ladigan, ya'ni yana alt insertni bosaman, konstruktorni bosib, uchala itemni belgilab OK deb bossam, menga konstruktorni yaratib beradi chiroyli qilib. Aynan mana shu konstruktorni yaratganimdan keyin default konstruktor o'chib ketadi. Shuning uchun men standartni qo'lda yozib yaratib olishim kerak. Car deymanda default konstruktorni yaratib qo'yaman. Bu bo'lish kerak. Agar shunchaki mana konstruktorda ishlatmaydigan bo'lsangiz, biz bu klassga murojaat qila olmay qolamiz model klassga uchun. Agar mana default konstruktor bo'lmasa. Xo'sh. Bu qism ham bo'ldi. Model klassni yaratdik. Endi adapterni yaratishni boshlasak. Sichqonchani o'ng tarafini bosaman, new ni bosaman, ya'ni yana o'sha papka ustiga keldim-a? Ko'rib turibsizlar. O'ng tarafini bosib new'ni bosdim hamda package'ni tanlaymanda bu yerga adapter deb nom beraman. Ya'ni adapterlar shu adapter paketini, ya'ni papkasini ichida bo'lishi kerak. Sichqoncha o'ng tarafini bosamiz Java. Adapterga nom berayotganda ham eng zo'r yo'li shuda siz nimani adapterni yaratyapsiz, aynan o'shani nomini berib ketishingiz kerak. Albatta bu tavsiya, bu majburiy emas. Shunda siz adashmaysiz adapterga murojaat qilayotganda. Misol uchun bizda car mashina adapter deb qo'yaman. Xohlasangiz product adapter, kategoriya adapter, student adapter, misol uchun siz yaratayotgan itemni nomiga qarab. Demak, car adapter klassda bo'ladi. Enterni bosamiz. Va bu klassni yaratib berdi. Birinchi qiladigan ishimiz extend qilishimiz kerak, ya'ni nasl olishimiz kerak recycler view'ni nuqta adapterida. Hamda bu view holder degan klassi bo'ladi ichida. Bu xohlasa ichida yaratishimiz, xohlasak boshqa klass yaratishimiz mumkin. Men odatda adapterni ichiga view holderni yaratib olaman. View holder vazifasini hozir aytib o'taman. Hop. Demak, view holder mana bunday qilib yaratsak ham bo'ladi. Bir yo'la mana bu yerga yozib ketish osonroq. Misol uchun car adapterni ichida nuqta qo'ysam, ichida degani car view holder dedim.
Albatta bu mavjud emas, shuning uchun bu xatolik beryapti. Ustiga kelaman, men kursorni olib kelib, Alt Enter tugmasini teng bosdim. Mana Create Class Car View Holder deyapti. Xo'p, yaratdiman mana klassni yaratib berdim. Endi umumiy xatoliklar chiqib turibdi, chunki bu metodlarni implement qilish kerak. Sabab Recycler View adapterdan nasl olyapti. Implement methods deb bosaman. Mana 3 ta metodni chiqaradi, 3 ta metodni ham implement qilamiz. Mana implement qildim. Lekin hali ham xatolik bor. Chunki bizi view holder klassimiz ham nasl olish kerak, extend qilish kerak. Buni to'g'rilash uchun shunchaki nima qilamiz? Kursor shunga olib kelib, Alt Enter deb bosamiz. Make car view holder extends Android X recycler view holder qilishimiz kerak. Mana OK deb bossam, mana bu extend qildi recycler viewni view holderdan. Endi bu yerda yana xatolik bor, chunki buni konstruktori kerak. Ya'ni to'g'rilash uchun Alt Enter deb bosaman, create constructor matching super. Okay deb bosamiz. Bo'ldi, xatoliklar yo'qoldi. Xo'p, endi yana bir yaratib olishimiz kerak bo'lgan narsa, mana asosiy klassga keldim, mana asosiy klass yo'qqa kelib, enterni bir marta bosdim va bu yerga birinchi yaratadigan narsam list bo'ladi. List chunki bizni ma'lumotlarimiz list ko'rinishida keladi. Va listimning tipi biz yaratgan model tipida bo'ladi. List car dedimda car list deb qo'yaman. Va shu holatda alt mana kursor pastga tushib oldimi? Alt insertni bosdim, konstruktorni bosdim va okay deb bosaman. Sizlarga tez-tez mana shunda ishlashim tavsiya qilaman. Xo'p, qo'lda yozib chiqsanglar yana ham yaxshi. Men qilgan ishni hammanglarda qo'lda mana shuni yozib chiqinglar. Konstruktorni qanday yaratish, nimalarni implement qilyapti, bular haqida tushunchangiz paydo bo'ladi agar qo'lda yozib chiqsangiz. Keyinchalik mint qaynoq tugmalar dedi, hotkeys. Shulardan foydalanib biz ma'lumotlarni implement yoki nima override xohlagan narsani qilishimiz mumkin, konstruktorlarni yaratib olishimiz mumkin. Demak, konstruktorni ham yaratib oldik. Pastga tushamiz. Birinchi qiladigan ishimiz mana bu view holder bilan ishlash bo'ladi. View holderning vazifasi endi to'xtaladigan bo'lsak, view holderning vazifasi mana bu yerda yaratgan adapter cardagi itemlar bilan bog'lab berish. Misol uchun image view bor, text view bor, text view, ya'ni title bilan subtitle. Ularni e'lon qilish hamda ID'lar bilan bog'lash hisoblanadi. Hop. Bu qayerdan kelyapti? Birinchi bo'lib public car view holder, ya'ni bizning klassimiz tipi orqali e'lon qilingan methodga murojaat qilamiz. Bu methodda biz mana shu adapter cardni layoutini bog'lashimiz kerak. Buning uchun view e'lon qilaman. View view teng layout inflator nokta from context so'raydi. Kontekstni parent nokta get context deymiz va bu yoqqa o'tib nokta inflate qilamiz. Inflate r točka layout bizni aynan o'sha layoutimiz točka ana adapter car virgul endi view group so'rayapti, view groupga parentni tanlab qo'yamiz. Mana bizda tayyor bor. Hamda attach to rootni false qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi return nimani qaytarish kerak? Bu qaytarish kerak new car view holderni qaytarish kerak, lekin car view holderga tushadigan bo'lsak, buni konstruktori nimani talab qilyapti? Konstruktori mana bu yerda parametr bor. View'ni talab qilyapti. Demak, biz yaratgan ushbu view'ni biz yozib qo'yishimiz kerak. Mana shunday. Demak, onCreate view holderning vazifasi shu bo'ldiki, biz yaratgan adapter carga car adapter klassimiz bog'lab berdi. Va buni qiymatini nimaga jo'natdi? Car view holder klassiga jo'natdi. Endi bu yerdan biz bemalol circle image view'ni e'lon qilib, image view hamda text view the text view title virgul text view sub title larni e'lon qilishimiz va IDs bilan bog'lashimiz mumkin. Endi IDs bilan bog'lashimiz uchun biz konstruktorga tushamiz. Super deb pastidan image view teng
bizdan kelayotgan mana shu item view orqali bog'laymiz. Mana item view.findViewById r.id.adapterning ichida image edi. Keyingisi textViewTitle equals to itemView.findView. Buni ham xuddi shunday qilib bog'lab olamiz. Title hamda subtitle ham ID bilan bog'lab olamiz. ID'lar bilan bog'ladik. View holder vazifasi tugadi bu yerda. Endi onBind. OnBind o'zi tarjima qilyapti, ya'ni bog'lash. OnBind view holder. View holder bog'lash, ya'ni listdan kelayotgan ma'lumotni mana shu adapter karddagi ma'lumotlar bilan bog'lash hisoblanadi. Buning uchun biz birinchi bo'lib kardni e'lon qilsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Card teng tipida yaratgan card listimizdan get qilasan, ma'lumot olasan nima bo'yicha? Position bo'yicha. Position bor bu yerda. Pozitsiya bo'yicha birma-bir ma'lumotni olib beradi. Endi bu yerga e'tibor bersak, card view holder klassimiz orqali holderni yaratib bergan. Endi biz mana shu holder nuqta desak, ichidagi itemlarga murojaat qilishimiz mumkin. Holder nuqta image view nuqta set image resource. Men resource qildim. Siz agar internetdan kelayotgan bo'lsa, URL qilishingiz mumkin. Xohlagan bir tipga qarab qo'yishingiz mumkin. Lekin bizning holatda set image resource to'g'ri keladi. Hamda entity resource ID qayda olamiz. Card ichidan get image ID ni tanlaymiz. Folder nuqta text view title yes set text qilamiz. Unda ham card nuqta get title. Folder nuqta subtitle set text card'dan get subtitle'ni tanlaymiz. Bo'ldi. On behind view holder degan vazifasi tugadi. Endi oxirgi qiladigan ishimiz get item count. Ya'ni bizga mana shu recycler view'da chiqadigan ro'yxatlarning sonini aytib o'tib ketishimiz kerak. Buni biz mana shu card listni size deb qaytarib qo'ysak kifoya. Bo'ldi. Adapter ham tayyor. Endi main activity'ga o'tamiz va bu yerda biz recycler view'ni e'lon qilamiz. Hamda adapterimizni e'lon qilib, list yaratib, bir-biriga bog'lab qo'ysak, ekranda ko'rishimiz mumkin ma'lumotlarni. Birinchi recycler view ni e'lon qilaman. Recycler view hamda bizda nima bor edi? Car adapter adapterni e'lon qilib qo'ydim. Globalni pastga tushamiz. Recycler view find view by id r.id. Recycler view. Birma-bir to'xtalib o'tmayapman, chunki biz nima? ID'lar bilan bog'lashlarni bilamiz, e'lon qilishlarni bilamiz, widgetlarni. O'rgangan bo'lishimiz kerak ushbu darsni ko'rib o'rganishimiz uchun. Agar bilmasangiz, kanalimizda bemalol tushib, noldan o'rgatilgan Android darsliklarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Undan keyin ushbu darsliklarni, ya'ni 2021 yangi darsliklarni ko'rishni tavsiya qilaman. Keyingisi adapterni yaratishimiz kerak. Adapterni, ya'ni e'lon qilishimiz kerak. New adapter desam, bu talab qiladi, nimani talab qiladi? Listni talab qiladi. Control bilan o'tadigan bo'lsak, mana bizning konstruktorimiz parametrga ega va parametrimiz list ekan. Listni yaratib olishimiz kerak. Listni men qo'lda yaratib ketmoqchiman. Hop. Buning uchun metoddan foydalansak yaxshi bo'ladi. Metodni yaratib olamiz. Private metodimiz list tipida ma'lumot qaytarsin. Card deymiz. Get cards deb nom beramiz. Va bu yerda int tipida count deb qo'ysak ham bo'ladi. Xohlasak yozishimiz ham shart emas mayli. Cards deymiz va ichkarida yana list yaratib olishimiz kerak. Card list new implement qilib olamiz. Ya'ni konstruktorni chaqirib olamiz, initialize qilib. Ha, biz ma'lumotlarni qo'lda yozib chiqishimizga to'g'ri keladi. Hozir hammasini yozadigan bo'lsak, undan ko'ra biz yaxshi SQL ni ishlatganimiz ma'qul.
4 deyman. Intipada y teng 0. 0 ya. E kichik misol uchun 20 ta list bo'lsin. E plus plus bo'lsa. Hamda har safar sikl aylanayotgan paytda biz bu yerda card e'lon qilamiz. Card, card, new card deymiz va xohlasak nom berishimiz, xohlasak konstruktorni ichiga yozib ketsak bo'ladi, xohlasak mana bu yerda car nokta set title deyimizde title deb nom berib ketishimiz mumkin. Plus e deyimiz. Hamda car nokta set subtitle subtitle plus e. Bu agar murakkablik qilsa, oddiy listda siz qo'lda qator yozib chiqishingiz ham mumkin. Odatda ro'yxatlarni qo'lda yozib chiqilmaydi, ro'yxatlar yo ma'lumotlar bazasidan keladi yoki internetdan to'g'ridan-to'g'ri olishimiz mumkin. Lekin bizning holatimizda biz listni qo'lda sikl orqali yaratib olyapmiz va keyingisi imageni tashlashimiz kerak, lekin bizda hozircha rasmlar mavjud emas. Shuning uchun rasmlarni biz drawable papkasiga tashlab olishimiz kerak. Mana bizda 3 ta rasm bor. Va buni drawable papkasiga olib kelib tashlaymiz. Drawable nozim tanlayman, rasmlarni tashlab qo'yaman. Lekin rasmlarda xatolik bor, chunki rasmni nomi orasida uzilish bo'lmasligi kerak. Kichkina harfda bo'lishi kerak. Va boshi son bilan boshlanmasligi kerak. Shuning uchun har birini reflector deb nomini o'zgartirib chiqaman. Misol uchun image 1 bo'lsin bittasi. Keyingisi reflector image 2 bo'lsin. Keyingisi reflector image 3 bo'lsin. Mana rasmlarimiz bor. Endi rasmlarni qo'shib ketmoqchiman. Rasmni bu yerda qo'shish uchun kecha boshqacharoq trik ishlatamiz, ajoyib usul. Ya'ni shart ishlatamiz ichkaridish. If deyman. Agar ana shu i ni foiz deb bo'laman, 5 ga teng 0 bo'lsa, ya'ni 0 bo'ladigan bo'lsa, nima qilsin? Car nuqta set image id'ga r.drawable.ga nuqlamiz image 1 ni qo'ysin deyman. Else if ishlataman, agar i ni foiz deb bo'ladi 2 ga va bu 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, car nuqta set image id car nuqta set image id r.drawable.ga image 2 ni tanlaymiz. Endi else holatida, ya'ni bu ikkala shart bajarilmagan holatda car ga set image id r.id. image drawable.image 3 ni tanlab qo'yamiz. Mana shunday qilib har xil rasmlarni chiqarib olishimiz mumkin. Hop, sikl bo'lyapti mana shart bu yerda va sikldan chiqib ketmagan holatda mana else'dan tashqariga bitta chiqaman. Siklda house bu yerda turibdi. Demak, sikl ichida turgan holatda car listga add qilamiz nimani? Biz yaratgan card, ya'ni itemni, modelni. Bo'ldi. Endi for sikldi qavsidan tashqariga chiqamanda return qilishim kerak mana shu car listni. Chunki bizning modelimiz list tipida edi. Ma'lumot qaytarishimiz kerak. Endi adapterga kelsak. Adapterga endi get cars ni chaqirib qo'ysak bo'ldi. Recycler view ga set adapter deymiz, bo'ldi. Va bir narsani qoldirib ketdik, ya'ni recycler view ga set layout manager, ya'ni qanday ko'rinishda chiqsin degan layout manager. Xohlasak buni liner qilib, ya'ni bitta item ko'rinishda chiqarishimiz, xohlasak grid qilib, galereya, misol uchun galereyaga kirsak, galereyada rasmlar grid ko'rinishda chiqadi. Lekin biz listimiz hozir holatda liner bo'lishi kerak. Shuning uchun set layout manager ga new liner layout manager tanlaymiz va context ga this deb qo'yamiz. Bo'ldi. Demak, ilovani tekshirib ko'ramiz. Dasturni yurgizdim.
dasturimiz ishladi deb ko'rishimiz mumkin. Mana bizning ilovamiz ko'rinishi mana shunday holatga keldi. Demak, kodimiz ishladi, xatosiz, muammosiz. Hop, bu yerda ancha ma'lumot, ya'ni ancha gaplarni gapirib o'tdim, 20 minutdan ham o'tib ketibdi. Agar orada tushunmagan bo'lsangiz, qandaydir yo'lak tushunmagan bo'lsangiz, nima eng yaxshi yo'li uni kodni, ya'ni videoni qaytadan ko'rib, kodni qaytadan yozib chiqish kerak. Qayta-qayta 2-3 martadan yozishingiz kerak. Misol recycler'ni o'zlashtirmoqchisiz, hozir ko'rgan ma'lumotlarni o'rganmoqchisiz. Tavsiyam faqat bir marta yozish bilan to'xtalib qolmang. Kodni yozing, yozing birinchi marta videoga qarab yozing, keyingisini ikkinchi marta yana bitta loyiha yaratingda uni o'zingiz yozgan kodiga qarab yozing. Endi uchinchisini hech qanaqa kodga ham qaramay, videoga ham qaramayda mustaqil yozishga harakat qiling. Demak, hozircha shu. Keyingi darsda biz qo'shimcha ma'lumotlarni yozishni boshlaymiz, ya'ni swipe to delete, ya'ni surib ma'lumotlarni o'chirib yuborishni hamda mana bu yerga menyu, birinchi navbatda menyu yaratamiz, hamda search view'ni qo'yamiz. Undan keyin o'chirishni hamda izlashlarni bo'shamiz. Do'stlar, hozircha shu. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, do'stlarga ulashing, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.